avtomashinani yana bir savollardan ko'plab kelgan. Kredit asosida ko'pchilik 13 ming berib xona mashina olib chiqsak bo'ladi deydi. O'sha batafsilroq to'xtalsak, kredit asosida olamiz. Bank orqali olamiz. Через банк bo'ladi. Masalan, boshqa usul, o'sha aytganimizdek 13 ming dollar to'lasangiz, masalan, 1 yildan 4 yilgacha bemalol olib olasiz. Marka so'ragan obunachilarimiz uchun do'stlar, Bestuin Honji saloniga kelganmiz do'stlar. Ko'plab obunachilarimiz so'ragan 13 ming dollar to'lab, kredit asosida qanaqa avtomashina olib chiqib ketishimiz mumkin degan obunachilarimiz uchun yetib kelganmiz do'stlar. 10x kutayotgan, yo'masa o'sha Gentra kutayotgan obunachilarimiz uchun Gentra'ni pulini, 10x pulini berib olib ketish mumkin bo'lgan avtomashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Video yoqsa like bosib do'stlar, Tespay'da mega aksiya. Tespay orqali Rossiyadan turib yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga pul yuborib, siz muzlatgich, kir yuvish mashinasi, televizor, changyutgich, mikroto'lqinli pech, dazmol, choynak va 100 dan ortiq sovg'alarni g'olibi bo'lishingiz mumkin. Aksiya 1 oy davom etadi. G'oliblar esa har 15 kunda aniqlanadi. Tespay orqali yaqinlaringizdan Uzcard va Humo kartalariga, kommunal to'lovlariga, mobil aloqa operatorlari va internet provayderlariga eng zo'r kursda va bir zumda pul yuborishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Sizga padelis taqpesalan juda ham xursand bo'lamiz. Bestuin Honji salonidan yangi avtomashinalar kirib kelgan, shu sababdan yetib kelganmiz. Assalomu alaykum. Biz obunachilar so'ragan, ko'p obunachilarimiz so'ragan 13 ming dollarga avtomashina olib ketsak bo'ladi. Kecha-kechki payt yetib keldi treylerda deyishgandi. Shu sababdan yetib kelganmiz. Juda ham to'g'ri yetib kelibsiz. Hozir ushbu modelimizni menejerimiz sizga tanishtirib o'tadilar. Rahmat. Tushunarli. Rahmat sizga. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xudoga shukr aka, kecha kech payt kelgan, katta miqdorda avtomashina kelgan, lekin 50% sotilib bo'lingan avtomashina, juda ko'plab obunachilarimiz qiziqqan, ko'plab obunachilar, ya'ni ko'p odamlar qiziqqan avtomashina kirib kelgan deyishdi. Shu sababdan yetib kelganmiz. Qaysi avtomashina yetib keldi? Mana shu avtomobilimiz bo'ladi. 13 ming to'lab, kredit asosida bemalol olib chiqib ketsangiz bo'ladi, faqatgina bitta pasport evaziga. 4 yil davomida kredit asosida. Bemalol olsangiz bo'ladi. Bestuin T55 modelimiz. Bu avtomobilimiz 1.5 turbo va 170 ta ot kuchiga ega. Bu avtomobilimizning motor qad o'lchashlari kelsa, Yaponski Toyota bilan samimiy ishlab chiqariladi. 360 gradlik kamera bilan jihozlangan ushbu avtomashinamiz dvigatel obyomi qanaqa? 1.5 turbo va 170 ta ot kuchiga ega. 170 ta? 170 ta ot kuchiga ega. Yo'q, ana do'stlar, gap yo'q. Mana do'stlar, sekin birin-ketin ma'lumotini beraveramiz. Do'stlar, Niza besinli podveska ushbu avtomashinamizda. Avtomobilimizning old qad o'lchashlari kelsak, avtomobilimiz MacPherson podveskalar bilan jihozlangan. Orqalarimiz Niza besinli polosi, nagari chashka, ya'ni otmaydi, balk emas. Yo'q, ana. Gap yo'q lekin, avtomashina o'ta krutoy avtomashina. Mana, diskalarga e'tibor beringlar. 18 diska ballonlar bilan jihozlangan. Juda ham yumshoq ballonlar zavodsiz. Bu avtomashinamizga necha yil garant beriladi? 3 yil garantiya, yoki 100 ming kilometr. Motor, korobka, elektronikasi beriladi garantiya. Yana bir so'z. Mana do'stlar, orqa optikasi ham kirar ekan, monoqosh bilan jihozlangan ushbu avtomashinamiz. Yana bir narsaki, bu avtomashinani sotib oldik. Misol uchun sotib olganimizdan keyin zapchasidan muammo yo'qmi degan obunachilarimiz uchun. Akajon, zapchas servislarimizdan umuman muammo yo'q. 100% garantiya beramiz. Avtomobilimizning o't idoq hamma zapchaslaridan mavjud. Faradan tortib bo'tlarigacha barcha zapchaslardan bor. Hozir shunda 100%lik, ya'ni zapchasi birinchi o'rinda kirib kelgan demoqchisiz, keyin mashina obyezatsiyasi, keyin esa avtomobil yetib keladi. Aha, tushunarli do'stlar. Mana orqada sensorli datchiklarimiz bor. Parktronik datchiklarda mavjud. Orqada sizga parkovka hamda 360 gradusdan foydalanayotgan juda ham yordam beradi. Orqada zadniy vid kamera ushbu avtomashinamizda. Qani, orqasi ha, urushnoy tortamiz. Urushnoy, mana bu yoqqa o'zi mana. Gap yo'q. Bagaj sig'imimiz qanaqa?
340 litre ketadi bemalol hocam bagaj qismiga. 340 litre sig'imga ega qo'shimcha jihozlar bo'ldi. Gap yo'q. Gap yo'q. Bu yerda shturamiz ham bor ekanda. Shturamlarimiz ham bor mavjud hocam bemalol. Gap yo'q. Mana bo'lsa. Ana. Bu avtomashinamizda zavodskoy shumka bilan jihozlanganmi? Jihozlangan avtomobil uzoq uchun zavodskoy 20% shumka bilan jihozlangan. 20%. Avtomobilning kerakli joylari. Bu avtomashinamizga misol qanaqa zapchaslar tushishi mumkin? Misol qaysi kompaniya bilan sammesni yig'ilgan? Avtomobilimiz Toyota bilan sammesni yig'ilgan. Asosan motor, qadro zapchaslari. Lekin zapchaslarda Xudo xolasi bozorlarda ham mavjud. Ya'ni hozir viloyatda bo'layotgan bo'lsak ham viloyatdan ham topish imkoniyati bor ekan desa-chi. Ja, bo'lmagan holatda dastlabki orqali ham chiqarib ola olamiz bemalol. Shunda misol muammosiz bo'layotgan bo'lsa, bir kunda ishimiz bitadimi misol telefon qilib? Bir kunda pasport evaziga bo'ldi, xolos. Pasportni olib kelsangiz bo'ldi. Tushunarli, do'stlar. Farolarga ham ma'lumot beraman. Nima bo'lsa. Ular ham hatto kelib avtomobil. Tushunarli. Interyerga bitta baho bering. Avtomobilimizning 60% qo'l tegadigan joyiga yumshoq element bilan jihozlangan. Yumshoq plastik hamda kojalar bor, mana ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, polnistik kojini salon bo'lganda ham do'stlar. Yuklariga ham bitta baho berib qo'ying. Ochsak bo'ldi ekan. Mana do'stlar. 60% oz ochilar ekan-da. Mana do'stlar, polnistik koja, parfirinvi koja. Do'stlar, multi rul. Ushbu avtomashinamizda mana polnistik ko'rishlar mumkin. Ushbu avtomashinamizni va simsiz zaryadka, besprovodli zaryadkalari ham mavjud. Avtomobilimiz 6 bosqichli DCT korobka. Avtomobilimiz juda ham zo'r. Mana ko'rishingiz mumkin, avtomobilimiz hattoki abagrev sidenalari ham mavjud mana. Mana bo'lsin. Abagrev sidena. Abagrev sidenalari. Navigatsiyachi. Navigator ham ko'rsatadi. Programma orqali Easy Connection orqali ulasangiz bo'ladi bemalol, akajon. Mana besprovodli zaryadka aytganimizdek, avtomobilimizda 2 tika alti bo'ladi. Siz lishni rasxod qilib o'tirmaysiz. Mana sotib olib bemalol o'zida tayyor. Pulni o'zida zavod qilishda ham imkoniyati bor. Faqatgina zavod qilsa bo'lmaydi. Mumkin emas. Chunki ushbu avtomobil bizdagi hatto 10 15 minut qizdirib o'tirmaymiz. Avtomobilimiz qishda atigi 2-3 minutda qizib oladi, yozda esa yarim minutda qiziydi bemalol. Ya'ni bu gapdan kelib chiqadigan bo'lsak, Euro 5 standartga javob beradi. Bu ushbu avtomobilimiz Euro 6 o'qiyajon. Ha, Euro 6 ga javob beradi. Qarang, Joskvi robot korobka xavfsizlikka himoyaga javob beradi. 6 ta airbag bor avtomobilimizda mavjud. Ham motori turbo motor o'qiyajon. Avtomobilimiz polnistik Euro 6 standart. Shunda bu avtomashinamiz robot deyapsiz. Ya'niki robotimiz siltimagan tarzda korobkamizni uzatib beradi. Bemalol, ko'cha masalan yurib ketayotgan joydachi chustni o'tmaysiz. Masalan, bizning oddiy avtomatlarda skorstdan skorstga o'tayotgan seziladi. Ushbu avtomobilimiz Joski robot korobkada sezilmaydi. Birdaniga tez-tez urib yuboradi skorstni. Birin ketin o'sha tayyor turadi, birin ketin plavni ketadi. Tushunarli. Xo'p, bu avtomashinani yana bir savollardan ko'plab kelgan. Kredit asosida ko'pchilik 13 ming berib qana mashina olib chiqsak bo'ladi deydi. O'sha batafsilroq to'xtalsak, kredit asosida olamiz. Kredit asosida bo'ladi. Bank orqali olamiz. Cheriz bank bo'ladi. Masalan, boshlang'ich to'lov, o'sha aytganimizdek 13 ming dollar to'lasangizgina, masalan, 1 yildan 4 yilgacha bemalol olasiz. Faqatgina bitta pasport evaziga. Boshqa rasxod bo'lmaydi. Avtomobil ham polnisi o'zingizning nomingizga chiqadi. Faqatgina prosta taqiqga qo'yib qo'yiladi bo'ldi. Sotish huquqiga ega emas degan. Qachon kredit o'zingizning nomingizga chiqadi? Nomer ham chastning o'zingiz xususiy raqamingizni olasiz bemalol. Bu avtomashinamiz umumiy bahosi qanaqa? Avtomobilimiz juda ham gap yo'q, mana 360 larga baho bering, HD mana. Polnistyu. Hozir orqa kapot ochiq ekan. Faqatgina bagajimiz hozir ochiq, o'shani polnistyu eshigini ochib tursa ham mana ko'rsatadi ochiqligini. Polnistyu oldida, orqada ikkita bokovoyda kameralari bor, primoy sputnikdan urib beradi. Bu internet shart emas. Offline zavodskoy. Offline. Yuklarimizga ham baho bering. Gap yo'q. Ale ochirib turgan akalarimiz uchun rasa bopaganda. Lekin muammo siz akajon avtomobilimizda nalishida lekin oz qoldi, shoshiling aziz do'stlar. Ushbu avtomobillar sizlarni kutib turibdi. Inshaalloh. Bu avtomashinamizga kelinglar, endi orqa o'rindig'iga o'tishdan oldin summasini eshitib ketsak. Avtomobilimizning narxi atigi 29500 dollar aziz do'stlar. Naqd pulgan nalichiga olib chiqdi. Nalichiga bemalol. Atigi yarim soat, 1 soatda mashinani olib chiqib ketasiz. Polnistyu shot spravkalari bilan. Yana bir narsaki, oldindan 25% to'lov qila olaman, ish haqqim bor deganlarga ham eplasa bo'ladimi? Bo'lmasiz akajon.
Fakat yine şu aile dahotunu korsat bir işkere polis bitti kafel bozsa bollu. Mamasız. Ondan hem bitti pasport evası gibi bitti işiniz. Şunda 10 bin atrafı da yapıp çıkarsak bulurken de. Premier ne bolladı hocam? Ana dostlar. Yani ki bu gapten kep çıkardı ki kayta ve kayta etemem dostlar. Fakat 25 faiz aldığından tolu ya dostlar. İş hakkı bolişi şart. Yani iş hakkı yam gidete 10 milyon 15 milyon atrafı da boliş gerek. Yani şuna kavuşki. Uzun mesela. Oli to'lov kreditga chiqarib berilgan summani 70% ni qoplash kerak, plus 5-6 millionlik kafolat ham bo'lish kerak-da. Tushunarli. Orqasiga o'tamiz, orqa o'rindig'iga ham. Bo'yingiz necha aka? 180. Xo'p, endi o'tiringchi aka, bir ko'raylik-chi. Oldida, xo'p, 4 cm, 4 cm'dan ham yuqori 10 cm atrofida joy bor. Mana konditsionerlari. 5 5 voltli zarak 101 orqali ham zarakka qilib to'ldira olasiz bemalol. Podlokotniklar mana mavjud. Bemalol qo'lni qo'yib ketsa ham bo'ladi. Masalan, orqadagi odam ham panorama lyukdan zavqlanib keta oladi bemalol o'tirgan holatda. Tushunarli, mana do'stlar. Va bu avtomashinamizni ham bekor turdirsa, bu yerda tepadan qarab o'tirishingizni ko'rsatmoqchi edim. Bo'ldi. Nima bo'lgan taqdirda ham ko'rildi do'stlar. Gap yo'q. Bu avtomashina xullas bundan ham arzoni bormi? Bundan arzoni bor. Hozircha nalisida yo'q vaqt ham. Inshaalloh. Do'stlar, Bestun Honji salonida mana ko'rib turganlaringizdek har xil modellarimiz bor do'stlar. Xullas qo'ldan kelgancha sizlarga bitta modelni to'liq ma'lumotini berdi degan umiddaman. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podelisa qilib bersangiz juda ham xursand bo'lamiz. Sizga ham kattakon rahmat aka. Sizlarni Bestun Honji salonimizda kutib qolamiz aziz do'stlar. Sog' bo'ling aka. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar.